mp3us.net. Rosma kechalari tushlaringga kirishing bexosmi? Men seni sanmani seyamiz krosdan maktubimga javob keldi bu emas bexosdan. Rostdan yuragimni bora-bora to'bora urishdi zashib boradi sani o'ylaganim sari. Ochiladi sevgi sahifalari o'sha muhabbatning sifati. Mehringga zo'r edi baqlandi kemirib yurarding kerilib endi semenik dolce desa. Mehringga zo'r edi baqlandi kemirib yurarding kerilib endi semenik dolce desa. Muhtemel.